Hammaga assalomu alaykum bolalar. Bugungi rolikimiz sizlar bilan hozir biz 3232 UC'miz bor, ko'rishingiz mumkin. Hozir shuni endi PUBG Mobile'da ochib ko'ramiz, open case qilamiz. Freezy Life'ga xush kelibsizlar. Albatta videoga boshlashdan oldin videoga like bosib, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki mingtaga уже где-то 30 tami qoldik. Xo'p, bola, endi nimadan ochamiz desanglar, xo'p, o'zim ham bilmayman to'g'risi. Kelinglar, mashinani ochib ko'ramiz. Yangicha nima desam bo'ladi bu? Yaxshi, zo'r kelibdi menga uncha. Xo'p, 10 dan menga 8, sizlarga nechi berasizlar? Qaranglar bolalar, birinchi bo'lib bitta 10 talik ochamiz. Пропустить bilan tushmadi. Qaranglar, bitta zo'r taktika bor. 540 dan bitta ochamiz. Ko'rishingiz mumkin bizga va мусор chiqadi. To'xtanglar, to'xtanglar. Buni ochmay qo'ya qolaylik, baribir tushmaydi. Так, bonus passdan olamizmi? Qani? Так, купить bonus pass, albatta bonus passdan olamiz bolalar. Chunki lobby ham bor ekan, o'shaning uchun olaman. Xo'p, qaysi birini tanlay bolalar? Menga mashinasi yoqdi. Давайте mashina tanlaymiz. Sizlar qaysi birini tanlaysizlar? 1 yoki 2? Albatta videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Так, ko'rishinglar mumkin, bizga qanaqadir yana kiyimlar berdi. Xo'p, biza endi nima desa bo'lar ekan? Bitta menda bitta ideya kelib qoldi bo'ldi. Nima deysizlar? Mana shuni bittali bittali ochib ko'raymi? Yoki bo'lmaydimi? To'xtanglar o'zi. Nechtadir ochsa o'zini bermas ekan. Yo'q, yo'q. Kelinglar, shu ochamiz. Shu yerda, так, biza mana bu kiyimi yo'q, mana shu kiyimni tushirishga harakat qilamiz. Mana otniki. Esinglarda bo'lsanglar, birinchi kanalda otniki tushdi. Kallasi tushdi faqat bolalar. Kallasi tushdi. Endi buni kiyimini tushirishga harakat qilamiz. Qaranglar bolalar. 1 2 3. Qaranglar, tushdi. Aytdimi? Tushmadi deb. Qaranglar, пропустить. 15. Voy, mana Joker kiyimi. Yaxshi bolalar, ko'ryapsizlarmi omadni, вообще zo'r. Shuning uchun videoga like bosib, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Так, emotsiyasi yo'q bo'lsa kutsa. Нормальный emotsiyasi, хотя бы мусор bo'lsa ham или нормальный. Mayli, хотя бы нормальный. Так, qaranglar bolalar, bizda mana bitta ham bo'lar ekan. Yaxshi, давай, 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 bitta, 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 bitta. Так, 12 yuziga ochamiz. Xo'p, qani bitta 540 talikdan bitta go. Так, hozir bizga, ну, hech bola tushmadi bolalar. Endi bitta bundan yoki shu, qani, qani? Bitta material. Kelin, mana shundan bitta ochib ko'ramiz. 30, 30, 30 yana. Xo'p, bola, ko'rishinglar mumkin, зато kiyim tushirib oldik. Ozgina yuzlik bor, metroga chiqib Hi, ketdim. stranger. You always get into fights, right? Shu metro bolalar, kim o'ynaydi, kommentariy yozib qoldiringlar. Men mana shu metroga tushunmayman to'g'risi boru. Так, bizga, xo'p, bonus pass oldik. Mana bunaqa Joker kiyimi tushdi и emotsiyasi ham bor buni. Mana ko'rishinglar mumkin bolalar. Xo'p, ko'rishinglar mumkin bolalar, mana shunaqa bo'ldi. Open case. Material ham qancha bo'ldi bizada? Bitta dona ekan. Mana qanaqa kiyim? Давайте mana shuni ochib ko'ramiz. U mana kiyimni olamiz. Voy, kiyib yubordim. Так. Endi bundan voy, shtonni olamiz. Yubkasini yarim. Mayli bolalar. Mashina o'ramiz. Hozircha mana shu нормальный bo'ladi. Kapitan setim qani? Ha, bo'ldi. Скачать qilish kerak ekan. Ну, kapitan setni kiyib qo'yamiz. Xo'p, bolalar, ko'rishinglar mumkin. Hammaga xayr bo'ldi. Sizlar bilan Freezy Life bo'ldi. Charchamanglar. Telegramga o'taylar.